Dördüncü ders uy vazifası. Dördüncü ders oxirida quyidagicha uy vazifası berilgan uchta masala biz shu uchalasini ham ishlab chiqamiz. Xo'sh, Python interpretatorimizni ishga tushiramiz. Control N kombinatsiyasini bosib yangi dastur oyna ochishga harakat qildik, lekin e'tibor qiling, bu amalga oshmadi. Sababi bu yerda hozir rus alifbosi turibdi. Demak, Alt Shift kombinatsiyasini bosib, buni inglizchaga o'tkazib olganimizdan keyin Control N kombinatsiyamiz ishlaydi va mana yangi dastur oynasi hosil bo'ldi. Dasturimiz uncha katta emas, shuning uchun oynani kichiklashtirib olsak bo'ladi. Demak, masala shartini o'qiymiz. Birinchi masala: darvozaning eni 4 metr, bo'yi esa 3 metr. Demak, bu yerda masalamizda eni va bo'yi haqida gap ketayotganligi sababli A teng 3 emas. Ya'ni bundan darsda hozir aytgan edik, nazariy qismda o'zgaruvchi nomini uning undagi ma'lumotga qarab nomlash kerak. Ya'ni eni, shunda eni deb nomlaymiz. Agar siz ingliz tilida qilmoqchi bo'lsangiz, width va height deb nomlashingiz mumkin. Endi ko'pchilikka tushunarsiz bo'lib qolmasligi uchun keling eni deb nomlayveramiz. Eni demak 4, bo'yi endi mana bunday tarzda bo'yi deb nomlash mumkin emas deb aytgan edik. Shuning uchun keling bo'yi deb nomlaymiz. Bu 3 ekan. Demak, ikkita topshiriq berilyapti. Bu yerda darvozaning, e'tibor qiling, darvozaning yuzasi S ni hisoblash dasturi, darvozaning qirrasi, qirrasining uzunligi, ya'ni P, perimetr nazarda tutilyapti. Shuni topadigan tuzishimiz kerak. Demak, S deb endi nomlasak ham bo'ladi. Masala sharti shunday, lekin keling biz buni yuza deb nomlaymiz. Yuza eni va bo'yini ko'paytirmasidan iborat. Demak, eni ko'paytirilgan bo'yi. Bu yerda ko'paytirish belgisidan ikki tomonda ikkita bo'sh joy qolayotganiga e'tibor qiling. Bu PEP 8 talabiga asosan shunday qilyapmiz. Aslida mana bunday qilib yozish ham mumkin. Shunchaki bunday tarqoq yozishda tushunarli yoziladi, ko'rish, tushunish oson bo'ladi. Demak, yuzani topdik, endi perimetrini, perimetr deb nomlaymiz to'liq. Perimetr har bir tomonni eni va bo'yini ikkilanganini yig'indisidan iborat. Chunki eni necha bo'lsa, o'shandan ikkita bor. Demak, eni ko'paytirilgan 2 qo'shamiz bo'yi ko'paytirilgan 2. Mana shunda perimetr kelib chiqadi. Endi bitta qatorda ikkala javobni ham chiqarishimiz mumkin yoki alohida-alohida chiqarishimiz mumkin. Keling, biz alohida-alohida chiqaramiz. Demak, print qavs ichida endi chiqariladigan matnni apostrof ichida yozamiz. Apostrof ichida yuza teng deymizda, apostrofdan tashqarida virgulni qo'yib o'sha yuza o'zgaruvchisini qo'yamiz. Uni o'rnida keyin natija hosil bo'ladi. Keyingisi print apostrof ichida perimetr teng deb yozamizda, apostrofdan tashqarida virgul qo'yib perimetr o'zgaruvchisini qo'yamiz. Endi buni ishlatishdan oldin saqlash kerak. Klaviaturada Ctrl S kombinatsiyasini bosamiz. O'tgan darsda biz dasturlar degan papka yaratgan edik. Mana Python loyihasi ichida dasturlar papkasi va bu yerda 4-chi dars uy ishi 1 deb saqlaymiz. Saqlanib, endi F5 tugmasini bosamiz. Dastur mana ishladi. Demak, 3 4 bo'lganda 100'e 12 ga teng ekan, haqiqatdan ham ko'paytirganda 12. Perimetr esa ikkilanganning yig'indisi, ya'ni 4 2'de 4, 8, 2'de 3, 6, 2'de qo'shganimizda mana shu javob chiqar ekan 14. Bu demak birinchi masalamiz. Endi ikkinchi masalani ishlash uchun shu dastur oynasining o'zida emas, chunki bu dastur oynasini o'zida yozsak, u holda bu dasturni yo'qotib qo'yamiz. Shuning uchun Ctrl N kombinatsiyasini bosamiz, yangi oyna hosil qilamiz. Mana bu oyna alohida turibdi. Ctrl S kombinatsiyasini bosganimizda xuddi o'sha Python loyihasining ichidagi dasturlar. Mana 4-chi dars uy ishi degan yozuvni, faylni tanlaymizda, oxirida mana bu yerda hosil bo'lgandan keyin birni o'chirib, 2 yozib saqlanib qilsak ishimiz osonroq bo'ladi. Endi buni o'chirsak bo'ladi.
Çünkü bunu bizge işletip böldük. İkinci masalamızın şartını okuyumuz. İki de kayık turgun suda birbirine tomon 4 ve 2 kilometre saat tezlikle süzmekte. Ular arasındaki masofa 24 kilometre bo'lsa, ular kança vaqtdan keyin uchrashadi. Demek kayık 1, kayık 2 degen ikkita o'zgaruvchi yaratamız ve bittasiga 4, bittasiga 2 kilometre tezlikni beramiz. Keling bu işini bajaraylik. Kayık 1 teng 4. Kayık 2 teng 2. Bular arasındaki masofa 24 degen. Demek masofa degen o'zgaruvchi yaratdi. Bunga 24 beramiz. Endi topshiriqnoma berilyapti. Ular qancha vaqtdan keyin uchrashadi? Ular uchrashishi uchun qancha vaqt ketishini avvalo ular 1 soatda ikkalasi bir bo'lib qancha vaqt o'tishini bilishimiz kerak. 4 kilometre ve 2 kilometre birbirine qarab suzayotganda ular demek her saatte 6 kilometre masofani ötar ekan. Cami 24. Demek 24'ni ularni tezliklerini yig'indisiga bo'lishimiz kerak. Keling javob degan o'zgaruvchi yaratamizda masofani bo'lamiz. Qayiq 1 qo'shilgan qayiq 2 ga. Lekin bu yerda matematikadan xabari bor o'quvchilarimiz bilib turibdi, xato bor. Sababi bizga avval ikkita tezlikni qo'shib, keyin masofani shunga bo'lish kerak edi. Lekin bu yerda hozir bo'lish amali qo'shishdan ko'ra ustunlikka ega. Shuning uchun avval masofani qayiq 1 ga bo'lib, keyin javobini qayiq 2 ga qo'shadi. Bunday bo'lmasligi uchun esa biz buni amallar bajarish ketma-ketligini quyidagicha qavs bilan boshqarishimiz mumkin. Ana endi avval qavs necha bajariladi, yig'indi topiladi, undan keyin masofaga bo'linadi. Demak, javobni topdik. Endi print apostrof ichida ular apostrofdan tashqarida virgul javob, yana virgul apostrof ichida soatdan keyin uchrashadi deb yozishimiz mumkin. Demak, ular degan yozuv chiqadi. Undan keyin javobning o'rnida topilgan qiymat hosil bo'ladi, chunki bu apostrof ichida emas. Yana undan keyin soatdan keyin uchrashadi degan yozuv paydo bo'ladi. Xo'p, ikkinchi xuddi shu masalaning ikkinchi topshirig'i qancha vaqtdan keyin ular orasidagi masofa 12 kilometrni tashkil etadi. Demak, masofadan 12 ni ayramizda undan keyin qolganini yana xuddi shunday qayiq 1 va qayiq 2 ni yig'indisiga bo'lamiz. Demak, ikkinchi printimizni ichida yo'q ishlashimiz mumkin yoki keling buni javob 2 deb ishlaymizda, keyin print deb chiqaramiz. Javob 2 teng, demak, masofadan ayramiz 12 ni. Mana shu mana bu yerda tengi yopishib turibdi. Bu PEP 8 qoidasini buzish bo'ladi. Joy tashlasak chiroyli ko'rinadi. Demak, buni ayirganimizdan keyin mana shu ayirmani bo'lamiz. Yana mana bu qayiq 1 va qayiq 2 ni yig'indisiga. Buni ham xuddi shu qavs bilan belgilab, klaviaturada Ctrl C kombinatsiyasini bosamiz. Va Ctrl C buni eslab qolgandan keyin kerakli joyga o'tamizda klaviaturada Ctrl V kombinatsiyasini bosamiz, buna qo'yildi. Demak, javob 2 mana shunda topildi. Endi buni chiqarish kerak. Print. Xo'sh, apostrof ichida ular orasidagi masofa virgul javob 2. Qancha vaqtdan keyin deyilyapti? Demak, 12 ni to'g'ri. Apostrof ichida soatdan keyin 12 kimi bo'ladi deb yozdik. Endi bu hali saqlanmagan, mana bu yerdagi yulduzchadan ko'rinib turibdi. Klaviaturada Ctrl S kombinatsiyasini bosamiz. Mana bu saqlandi. Endi F5 ni bosamiz. Ular 4 soatdan keyin uchrashadi. Mana 4 soatdan keyin uchrashadi. Ular orasidagi masofa 2 soatdan keyin 12 kilometr bo'ladi. Demak, ikkinchi masalamizni ham ishlab bo'ldik. Endi 3-chi masala. Doiraning radiusi 4 metrga teng. Pi 3,14.
Xo'p, demak, yangi oyna yaratib olishimiz kerak. Mana bu oynani yopmasdan turib yangi oyna yaratishimizdan maqsad saqlagan vaqtimizda xuddi shu joyda saqlashni taklif qiladi. Hozir buni o'chirib, keyin yangi oyna yaratsak, yana qaytadan o'sha joyga borishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun bu dastur oynasini bizga kerakli jihati o'sha joyni o'zida yaratish uchun. Demak, Ctrl N ni bosamiz va bu oynamizni hali eskisini o'chirmasdan turib buni saqlash buyrug'ini beramiz. Ctrl S va buni bizga yaxshi jihati xuddi shu dasturlarni ichida taklif qiladi. Va bu yerda shu bitta faylni tanlaymiz va faqat oxiridagi ikkisini o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. O'zimizga qulay bo'ldi. Endi bu dasturni o'chirishimiz mumkin. Endi yangi dasturimiz uchun masala shartni yana bir e'tibor qilamiz. Demak, radius 4 metr, pi 3,14. Shu o'zgaruvchilarni kiritaylik. Radius teng 4, pi teng 3,14. Bu yerda Python'da butun qismi nuqta bilan ajratiladi, virgulda emas. Shunga e'tibor qiling. Endi masalamiz shartida nima deyilyapti? Ikkita topshiriq berilyapti. Birinchisi, doira yuzini hisoblang. Doira yuzini formulasi pi r kvadrat edi. Aylana uzunligini hisoblang. Aylana uzunligini formulasi 2 pi r. Demak, shu bo'yicha ishlaymiz. Yuza teng pi r kvadrat. Demak, pi ko'paytirilgan radius darajasi 2. Mana shunday hisoblasak bo'ladi. Radius ko'paytirilgan radius deb yozishimiz ham mumkin, lekin bundan ko'ra bu qulayroq, radiusning kvadrati. Endi aylana uzunligi. Mana bu yerda e'tibor qiling, mavzumuzda aytilgan Camel case usulida o'zgaruvchini nomladik. Ya'ni birinchi so'z kichik harflar bilan, keyingi har bir so'z yangi so'z bosh harfdan boshlanadi va qo'shib yoziladi. Endi buni hisoblash uchun 2 pi r 2 ko'paytirilgan pi ko'paytirilgan radius. Mana shunday qilib topdik. Endi buni print bilan chiqarish qoldi. Print apostrof ichida yuza teng apostrofdan tashqarida virgul yuza o'zgaruvchisi keyingi print apostrof ichida aylana uzunligi teng apostrofdan tashqarida virgül aylana uzunligi mana shunday saqlaymiz. Ctrl S kombinatsiyasi bilan va F5 bilan ishlatib ko'ramiz. Mana dasturimiz va uni natijasi yuza 50,24, aylana uzunligi 25,12.